iymonning yetti kalimasi deymiz shu kalimani ko'rib chiqamiz bir qator ya'ni siz bilan biz bilishimiz kerak bo'lgan hammamiz kalimalar akalar chunki iymon nima ekanligini mana shu kalimalardan o'rganamiz va shu kalimani aytishlik bilan iymonimiz to'liq bo'ladi birinchisi kalimai toiba la ilaha illalloh muhammadun rasululloh ollohdan o'zga iloh yo'q muhammad alayhissalom ollohning elchisi ya'ni la ilaha illalloh Allohdan boshqa ibodat qilinishlikka loyiq bo'lgan mabud yo'q la ilaha illalloh Allohdan o'zga iloh yo'q muhammad rasululloh bu kalima kalimay toyiba pokiza kalima yoki yoqimli kalima deyiladi Shitrata aynimagan har qanday odamga bu kalima yoqadi muhammad rasulullohning ikkita ma'nosi bor muhammad sollallohu alayhi vassallam olloh tanlab olgan banda ikkinchi ma'nosi muhammad alayhissalom payg'ambarlarning rasullarning eng oxirgisi ikkinchi kalima kalimai shahodat ashhadu la ilaha illallohu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasulu guvohlik beraman ollohdan o'zga iloh yo'q guvohlik beraman muhammad alayhissalom ollohning bandasi va rasuli mana shu ikkala kalimani aytgan odam musulmon ekanligi dalili ko'rinadi shu ikkita kalimani aytgan odam musulmon ekanligi isbotlanadi la ilaha illalloh muhammad rasululloh ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasulu uchinchi kalima Kalimayi tavhid mana domlalarimiz namozdan keyin tasbihni aytib bo'lib turib o'qiydigan kalima

u hech qachon o'lmaydigan doimiy hayot bo'lgan zotdir baxt saodat uning qo'lidadir u tasbihni aytib bo'ib turib o'qiydigan kalima la ilaha illalloh vahdahu la sharika la. Lahul hamd, va yumit huwa huwa hayyun la. yamut khair ala kulli shay'in qodir. Allohdan boshqa iloh yo'q uning yakka yagonaligiga ya, sheriki yo'qligiga ya, guvohlik beraman mulk ham hamdu sano ham unikidir tiriltiradigan ham u o'ldiradigan ham u u hech qachon o'lmaydigan doimiy hayot bo'lgan zotdir baxt saodat uning qo'lidadir u barcha narsaga qodirdir ya'ni tavhid degan so'zni lug'aviy ma'nosi yakkalash yagona deb bilish ma'nosida de bo'ladi istilohiy ma'nosi esa abadiy barhayot zotning yagona ekanligini tasdiqlash tavhid deyiladi abadiy barhayot bo'lgan Allohni yagona ekanligini tasdiqlashlik tavhid deyiladi dinimiz birodarlar tavhid dini to'rtinchi kalima kalima roddil kufr ya'ni kufrni rad qilishlik kalimasi Allohumma min an ushrika bika shay'an şey a'lamu a'lamu va astagfiruka lima la innaka anta ey alloh sendan o'zim bilib turib biror narsani senga sherik qilib qo'yishimdan panoh so'rayman bilmagan narsalarimda esa meni kechirishingni so'rayman albatta sen barcha narsalarni bilguvchi bo'lgan zotsan shirk olloh taologa biror bir maxluqni teng deb bilishlik da, sifatida fe'lida ollohga bir narsani teng deb bilishlik o'xshash deb bilishlik shirk deyiladi bilib turib senga shirk keltirib qo'yishdan bilmasdan shirk keltirib qo'yishdan panoh tilayman shu kalimani ixlos bilan aytib yurgan odamga birodarlar mo'min kishiga katta kichik shirklardan xalos bo'lishlik va'dasi berilgan kichkina shirk bu riyo beshinchi kalima astag'firulloh astag'firulloh astag'firulloha taala min kulli zambin amdan sirron astag'firulloh ollohdan <laughs> mag'firat so'rayman ollohdan mag'firat so'rayman ollohdan barcha qasddan qilgan gunohlarimni ham yoki bilmasdan qilib qo'ygan yashirin va oshkora gunohlarimni ham kechirishini so'rayman unga biladigan gunohlarimdan ham bilmaydigan gunohlarimdan ham tavba qilaman ey ollohim albatta sen barcha g'ayblarni biluvchi zotsan demak ixlos bilan astofirulloh deyish bu ollohdan gunohlarimni kechir deb mag'firat so'rashlikni bildiradi oltinchi kalima kalima tamjid subhanalloh va va ve la ilaha illalloh illoh akbar la quvvata illa aliyil azim ma kana vama lamyaa lam yakun subhanalloh ollohni poklayman valhamdulillah hamdusinoh allohga bo'lsin v kuch quvvat yo'q magar olloh bilan bor mashaohukana olloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi va ma lam yasha lam yakun nimani xohlamagan bo'lsa shu ish bo'lmadi yettinchi kalima iymon mujmal ollohga uning ismlari va sifatlari qanday bo'lsa shunday iymon keltirdim hamda uning barcha hukmlarini qabul qildim ollohga uning ismlari va sifatlari qanday bo'lsa shunday iymon keltirdim umumiy mujman aytib qo'yildi olloh mendan nimaga e'tiqod qilishini talab qilgan bo'lsa shunga iymon keltirdim tafsilotini bilmaysizda chunki siz ollohni yuzi deyapti u qanaqa ollohni qo'li deyapti alloh taolo dunyo osmoniga tushadi deyapti qiyomatga keladi maydoniga deyapti uni tafsilotini bilmaysizda siz aytasizki olloh mendan nimani e'tiqod qilishimni so'ragan bo'lsa nimani e'tiqod qilishimni talab qilgan bo'lsa o'shanga e'tiqod qildim bo'ldi qutuldiz yettinchi kalimamiz iymon mujmal deganda de, qat'iy ishonilishi kerak bo'lgan kalimalarni qisqa ka va lundasi tushuniladi kimga tavhid ilmining daqiq nozik joylaridan biron narsa mushkul bo'lib qolsa darhol ushbu kalimalarni ixlos bilan o'qishi va zudlik bilan uni biladigan kishidan so'rab olishi lozim bo'ladi sakkizinchi kalima iymon mufassal batafsil iymon endi iymon keltirishimizni tafsiloti nimalarga ishonamiz <tuhil>: ta'ala maut. biz nimalarga iymon keltiramiz Allohga, uning farishtalariga kitoblariga payg'ambarlariga oxirat kuniga qadarning yaxshisi ham yomoni ham Allohdan ekaniga o'lgandan keyin qayta tirilishga ki iymon keltirdim iymon mufassal deganda mo'min kishi qat'iy ishonish kerak bo'lgan narsalarning asoslari tushuniladi siz bilan biz bilishimiz kerak bo'lgan yoddan bilishimiz kerak bo'lgan va e'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan kalimalarni o'rgandik